assalomu alaykum aziz obunachilar bugungi obyektimiz bilan sizlarni birma bir tanishtirib o'taman hozir sesma qyish ishlarini olib boryapmiz yonlariga mana quyib bitkazdik endi regenlarini tepasiga regenlar quyiladi buy boshidan tushuntirsam darvozaxona katta darvozaxona uch yarim ai endi uch yarim bir yarim bol kichkina darvozaxona hozir is birma bir bitkazib boryapmiz sizlarna endi alishimiz ishimiz yo'q bir obunachilarimizga video qilib tayyorlayapmiz qo'ldan kelganicha hozir bularni quyib bitkazib qo'ydik endi hozir nima bor shunga yaxshi qurib olsa naryoqqaolb o'tib o'tamiz Bu chekkalari quyiladi qo'lga kelgancha ko'rsatib o'tamiz Hani. tepaga chiqib hozir Ah, bismillah. Ha da perlefke lazım. Tiki sestmalarimizni mn quyi daryoqlari bitgan sestmalari primickalari bitgan endi hozir narvon bu yoqda edi qolib o'tishni ilojisi bo'lmadi qo'limda telefon bor uchunyaqinlashtirib ko'rsatib o'taman an darvozaxonadan boshlangan bag'imz bo'yi oltmish hozir пrimiчкalarga katta palavka ishlatyapmiz boncilarmiz sismamizni bo'yi baland yigirma onu sesmaazizbonachilar zarkazlarni to'qib armaturalari to'qib tayyorlab soldik <laughs> aziz obunachilarimiz mana hozir bu 60 oltmishlik apalvkada quyilyapti buag'ga asosan sismani o'zini yani, ham bor kichkina o'ttizlik ap pastda turibdi bularni sismaga tikiladi hozir oltmishliklari tikib qo'yyapmiz endi ibani hisobiga balandroq quyiladi o'sha sistma bo'yi qilib qu'yilib ketiladi kichkina o'ttizlik apalavкamizni tiksak bo'ladiku lekin uni ikki slok ustima ustim quyish kerak qurishini kutish kerak shu vaqtinsh hisobiga p borligi uchun oltmishlik bo'yi oltmishlik tikib bitta quyib chiqilyapti o'sha bo'yi уровень olib bag'da sistmalariga o'ttizlik apalavkalarimiz tikilyapti unaqasi 20 bo'lsa bunaqasi unaqasi 40. 40 bo'lyapti endi. xudo xohlasa bag'larga darvozaxonalarga regl bo'ladi kesmaga almaturalar tashalyapti ikki qatordan hozircha ikkita uchtalik qilib tashalyapti almaturalarimiz to'qilishi ming metr hozir almatura olingan endi общий hisoblab chiqilgan usti sistmani hisobi ming metr almatura ketyapti undan tashqari bu yoqlarga regel quyiladi hozir mana shu bir ikki ikkita katta uy uchta to'rtta beshta beshta joyga ism quyilib bo'ldi uylarga qolganlari hali mana ko'cha tomon devorlari turibdi de. orqa tomonlari hali quyilgan yo'q hozircha boricha sizlarga olib ko'rsatib o'tyapman yana bir video qilib tanishtirib o'taman kisitmani oralarga trubalar tashab ketyapmiz havo aylanishini hisobiga hozir shu shu hozircha sakkiz tonna sement ishlatdik endi hozircha sement hisobi aniq muncha ketadi deyolmayman qurib bitkazilgandan keyin sement hisobi ham chiqadi lekin almatura şey, o'sha hisob kitob qilinganda ming metr almatura olingan hozir shu besh xona uyimizga hozir sakkiz tonna sement ishlandi ishlanyapti hozir ikki tonna qoldi sakkiz tonna olib kelinadi aziz obunachilarimiz hozir yana bir batafsil video qilib ko'rsatib o'tamiz